Ko'pchilik Instagramda shaxsiy brend qilayotganda yoki biznesini yurg'izayotganda Instagramda videolari просмотр lar tushib ketib qoladi. Man bunaqa vaziyatda nima qilaman o'zim proyektlarimdan? Birinchi o'rinda formatni o'zgartiraman. Ya'ni Instagramda videolarni o'zini yo'nalishlari bo'ladi. Misol uchun, telefonda olinadigan podkast ko'rinishida yoki экспертный ko'rinishda videolar bo'ladi. Siz mana shu formatlarni o'zgartirib video qilishingiz kerak bo'ladi. Ikkinchisiga keladigan bo'lsak, bu kontent mavzulari. Kontent mavzu aytganimda, qaysi biri, misol uchun, ushadigan bo'lsa, 100 mingta просмотр yig'adigan bo'lsa, o'sha bo'yicha kichkina kichkina mavzular qilib, o'sha mavzulardan kontent qilishingiz kerak bo'ladi. Sizni Instagram profilingiz yana qiziqarliroq bo'lishi boshlaydi hamda просмотр larni ham oshishiga sababchi bo'ladi. Uchinchisiga keladigan bo'lsak, bu Instagramdagi trial, ya'ni пробный rejim, bu hali ham ishlayapti. Lekin siz kontentlarni o'zgartirib o'zgartirib mana shu пробный rejimga qo'yishingiz kerak bo'ladi. Agar siz пробный rejimni ham ishlatadigan bo'lsangiz, Instagramni охват laringizni ham oshirishingiz imkoniyati bo'ladi. Bu strategiya har doim ishlab keladi hamda o'zimizni proyektlarda ham ishlatib kelamiz.